Loymi bu aka? Loy. Qani boshladik. Aka. Bu universal. Plastmassadan tashqari deyarli hamma narsani ustiga yopishgan. Menda yotoq joy, yeb ichar hammasi bor aka. Hamma qarzlardan o'qitilib, yangi sexni ochib. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta, hozir 300 tamiz. Ko'pchilik akalarimiz talablaydigan juda ham arzon narxlarda gibki kamen mana aboylari. Nima dedi? Haqiqiy yasab, birinchi qo'l yasab ko'rsatgan ustalarni xonadonidamiz. Hozir chiroyli qilib iloji boricha sizlarga obzorini qilib, narx-navos haqida to'liq tanishtirib o'tadi. Jamoliddin akam menga sherik, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Jamoliddin yaxshimisiz, tuzimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat akajon. Xush kelibsiz. Keldik, mana bir chiroyli qilib o'zingiz tanishtirib o'tsangiz, faqirlab chiqyapsiz, men tushunmay qoldim, loyib kelyapsiz. Nima orqasidan shu olib boramizmi aka? Akajon, hozir bunga yurtdoshlarimizga, birodarlarimizga, azizlarga bu nima o'zi, nimadan tayyorlanadi va qanaqa sifatga ega ekanligini haqida ma'lumot berib o'tamiz. Xususiyatlar haqida ham to'liq ma'lumot berib o'tamiz, ha? Keling, bo'lmasa bir bu haqida ozgina ma'lumot berib ketaylik. Bunga o'zingiz uyingiz bet aka? Ha, bu o'zimning uyimiz aka. 1 yil bo'ldi. Buni tayyorlaganingizga? Shu 1 yil oldin buni tayyorlagandik. Mana yoz o'tdi, qish o'tdi, mana. Uzoqdan qaraganda bu aboyga ham o'xshab ketadi-ya. Bu aboy aka o'zi, tabiiy miramir toshlardan qilingan aboy aka. Ha. Bu hozir suv shimiydimi endi shunda? Yo'q aka, hozir proba qilib ko'z bilan ko'rsatib o'tamiz. Qani qanday holatdagi sifatini. Ha. Loymi bu aka? Loy. Qani surkab yubordik. Aka, ehtiyot bo'ling. Aka, mana ko'rib turganingizdek, bemalol kachir bilan ham yuvsa bo'ladi. Hozir pul ko'chib qolgan hisobiga. Ha. Kachir ishlata olmadik. Ham bog'liqda aka. Xullas, mana ko'rib turganingizdek, mana hech qanday sifat o'zgarmaydi. Hozir yana ham yuvib tashlaymiz. Bemalol yuvsa bo'laveradi. Issiqqa, sovuqqa, yozga, qishga chidamli aka. Bir xil temperatura. Bir xil temperaturada ham yaxshi turadi, rangi ham o'chmaydi aka. Oqshayib ham ketmaydi aka bu. Yo'q, o'shanday o'zining holatini yo'qotmaydi aka. Gap yo'q mana akalar, mana. Agar karcher bo'lsa bittada yuvib buni yo'qotib yuborsa bo'ladi. Hozir taqirda cho'tka bilan ham yuvsa bo'ladi hisobiga. Plus xohlagan paytda buni yuvib, cho'tkalab, chiroyli qilib chang bo'lib ketsa albatta. Bu hozir aka bu nimami, toshmi o'zi bu? Mana amir tosh aka. Hozir ichkariga kirganimizda to'liq obzorlarni ko'rsatib beramiz aka. Yuring, bo'lmasa bir chiroyli qilib o'zingiz bir ko'rsatsangiz, karcherlarni ham aka qo'ygansiz ekanda. Albatta aka, suv to'chib qoldi. Gap yo'q. Aka, keling. Mana buni qaranglar akalar, mana. Fasadni o'zlaring tanlayverasizlar, xohlagan rangda bor akalar. Mana bu o'zingiz qilganlarda endi. Ha, o'zimizning uyda aka qilgan ishlar. Bular yangiliklarimiz aka. Yangilikmi bu? Aboymi bu aka? Bu aka aboy qilib ishlab chiqardik. 2 metrga 1 metr. Hozir biz ilgari faqat tashqi fasadga ishlardik, endi hozir ichki fasadga ham o'tdik aka. Universal. Ichkariga ham bo'laveradi, koridorga ham bo'laveradi. Buni artsa bo'laveradi. Artsa, yuvsa bemalol bo'ladi. Eng muhimi, nima-ku bu? Yosh bolalar aka buni ko'chira olmaydi, yirtilib ketmaydi. Ko'chmaydi aka, mana o'zingiz ko'rish mumkin sifatini. Buni ko'chirish oson emas buni. Kimdir sipsani chopmasa agar shunchaki ko'chiradi. Chopmasa agar turadi. Ya'ni haligi nima aboylarga o'xshab yirtilib ketib, yosh yirtilib ketib, titilib ketib, o'z to'kilib ketishi yo'q. Sababi bu hozir aka ustaxonangiz ham bor bu yerda. Ustida seximiz ham bor aka. Bu sexlar o'zingizda bor. Hech qanaqa birovdan sotib olib, ikkinchi qo'l, uchinchi qo'l bir narsa bo'lmaydi. Ishlab chiqaruvchi aka. Ha, o'zingiz ishlab chiqaruvchi. Mana ko'rib turishingiz mumkin. Bular kesilgan holatlari. Ha. Bular nima aka mana? Aka, bular miramirda toshni maydalangani, o'zimiz ishlov berib, shunga shu narsalarni ishlab chiqaramiz. Xohlagan rang ekanda endi. Ranglashni ham o'zimiz qilamiz. Ha, lekin mana u ham versiyachilar, mana bu yerda ham versiyachilar bilan ko'rsatishingiz mumkin. Mana har xil turidan qilib bera olamiz buni. Yangiliklarimiz yana bor bundan tashqari. Bundan tashqari, ha. Bular ham foto aboylar ham o'chmaydi aka. Bular ham toshdan aka. Bemalol yuvsa bo'laveradi aka bular. Qarang, buni hozir o'zlaring chizganmisizlar shunda? Buni o'z texnologiyasi bor aka buni. Bu toshni ustiga qilingan narsa aka. Buni o'rganmoqchi bo'lgan insonlarga bemalol hamma sir-asrorlarni o'rgatamiz. Zakaz bermoqchi bo'lgan insonlarga hammomga qilishadimi, koridorgami, oshxonagami, uygami, ko'cha fasadgami, so'kilgami, universal aka. Xohlagan joyga qilsa bo'ladi. Qarang, men hozir mana shuni, mana shu holatda bir qandaydir manzara qilmoqchiman. Sizga zakaz qilsam qilib berasiz? Qilib beramiz. Razmerini aytasiz aka. Mana razmeri bundan kattaroq ham qilish mumkin, kichikroq qilsa ham bo'ladi aka. 2 ga 3 mi, shunaqa razmer aytsam. 4 ga 2 mi, 3 ga 2 mi? Razmerda aytaveramiz bemalol. Mana bu yoqni ham ko'rsatishingiz mumkin. Bor nima bu tarafda ekan, aka, bu oxirroq ko'rsatmaysiz mana. Xohlagan turdagi mana shablonlar bor akalar. Xohlagan fasonni tanlayverasizlar, o'sha fasondan chiqarib beriladi. Cheklanmagan variant aka bizda. Xohlasa boshqa narsa tashlasa ham uni ham qilib beramiz aka. Haqiqatan tosh ekan bu. Mana akalar,
как положено shu vaqt qilib yopmaysiz. Bu nimani ustiga yopishtiradilar? Aka, bu universal. Plastmassadan tashqari deyarli hamma narsani ustiga yopishadi. Ha, plastmassadan tashqari deyarli hamma narsaga yopishadi. Ular narxlarini aytib ketamizmi? Aka, hozirgi kunda optim birinchi qo'ldan 50 ming so'mdan 70 ming so'mgacha bor. Kvadrati. Buning ichida material bilan kley. Ya'ni devorga surkaga yopishtirilgan rassolni ham birovdan sotib olib o'tirmaydi. Biz o'zimiz ishonchli ximikat qo'shilgan maxsus kleyni beramiz aka. Ya'ni bozorga borib, magazinga borib, kley yopki, bunaqa narsa. Mana misol uchun uyimiz mana vodominsonni ustiga yopishtirilgan. Ha, oddiy a. Shuvoqmi aka, u shpaglovkami, devor tekis holatda bo'lsa yopishaveradi aka. Mana bu yerda o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Rasmlari ham bor, g'ishli variantlari ham bor. Ha, xohlasa, aka, keyin bitta yangilik qildik. Buni nomi termopamen deyiladi. Bu Rossiyani, Yevropani texnologiyasida. Bundan bu yog'iga sizlar misol uchun birodarlar, azizlar, qumshoq qilishingiz shart emas, loyshvoq qilishingiz shart emas, shkaturka qilishingiz shart emas, travertin qilishingiz shart emas. Kerak bo'lsa, gipki kamin ham qilmasdan promoy qilsangiz bo'ladi buni. Buni o'zi tayyor, mana bu po'kak 3 santimetrlik, bir-biriga miniladi bular har bittasi. Tayyor ekan. Tayyor holatda g'ish fasonda desa, g'ish fasonda, xohlasa miramir fasonda desa, miramir fasonda chiqarib beramiz. Bularda aka devorga juda mahkam o'rnaydi. Devor shumka bo'ladi aka. Devor issiq bo'ladi. Yozda sovuqni o'tkazmaydi. Ha, qishda issiqni chiqarmaydi. 2 tonna ko'mir sarflamaysiz, 1 tonna bilan uyingiz isiydi aka. Qarang, yana bir narsa, aka, hozir biz bu yerda ishlab chiqaramiz xolosmi yo o'zimiz borib ustalar bilan o'rnashtirib berish nima xizmati ham bor. Aka, bizda zakaz olamiz. Rangini, fasonlarini tayyorlab borib o'lchab, yopishtirib berish xizmatimiz ham bor. Ustalarimiz ham shu sohani yo'lga qo'yaman, o'rganaman degan insonlarga shogirdga o'rgatamiz. Ya'ni shu sohani ponni material olishdan, yasashdan tortib hamma jarayonni nima ketishigacha o'rgatamiz. Mana hattoki akalar kabatirlarni ham mana bunaqa qilib chizishib, chiroyli qilib chiqarishibdi akalar. Endi bu yog'i o'zingizga havola, biz ko'rsatamiz, iloji boricha yaxshilarini ko'rsatamiz. Mana menimcha bu yerda hamma posondan bor. Undan tashqari o'zingizda qandaydir shabloningiz bo'lgan taqdirda ham akalarimiz tayyorlab beradi. Ustaxonalarimiz ham bor degandek qildingiz. Albatta. Akajon, hozir ustaxonamizga o'tamiz. Keyin bizni ishimiz to'g'risida to'liq ma'lumot olmoqchi bo'lsa, sizga Telegram kanallarimizni YouTube kanallarimizni tashlab beramiz. Ular bizni kirib, bizni qilgan bitirgan obyektlarimizni ko'zi bilan ko'rib, ishlaring mumkin bemalol. Qarang, hozir shogirdga ham olaman degandek qildingiz. Hozir men misol keltiryapman. Kimdir masalan Toshkentdan kelishi mumkin, kimdir Farg'onadan kelishi mumkin. Masofa uzoq. Ularga qanaqa sharoit qilib beramiz? Aka, hozir birgalikda sexga o'tgan paytimizda Xudo xolasa, uyda yotib turishga ham sharoit bor, uyda ishlashga ham sharoit bor. Hamma narsani Xudo qo'limizdan kelgancha qildik aka, misol uchun. Borib ishlash jarayonini nimadan tayyorlanadi, qanday chiqiladi, u savollarga ham javob berib o'tamiz aka. Bo'lmasa ko'rsatamiz, bo'lmasa aka. Ketdik. Mana aziz obunachilar, sexga qarab kirib kelyapmiz. Mana o'sha shogird bolalarda endi bular, aka. Ha, bular shu akalarimiz, oila a'zolarimiz, ukalarimiz, shu oilaviy chiqazamiz aka buni. Bitta oila bemalol chiqarsa bo'laveradi aka buni. Qimmat texnikalar sarflash shart emas, qulay, zo'r sharoit bo'lishi shart emas. Oddiy joyda ham boshlanishga qilsa bo'laveradi aka. Qarang, bu nima endi bular zakaz aka. Tayyorlanyapti. Tayyorlanyapti zakazlar. Mana shunaqa holatda quriydimi bu? Ha, bu shunday holatda quriydi. Buni laklab ishlab beramiz yana ozgina. Hozir nima qilyapti aka, u uryapti? Aka, ishlab chiqarish jarayoni hozir. Aha. Bormaylar endi. Olyapsizlarmi, charchamay? Xudoga shukr. Mana. Bu o'sha tayyormi o'sha bittasimi? Hozir olyapsiz, tayyor bo'lyapti. Buni quritib, laklab, yana bir laklab, keyin klientga beramiz. Mana shu holatda. Buni xohlagan fasonda chiqarishimiz imkoniyati bor bizda. Rangni, guli, dizayni farqi yo'q. Ha, oddiy sharoit, unaqa murakkab juda katta pul ketmaydi aka. Boshqa katta sex ham emas, o'rtacha oilaviy sharoitda. Oilaviy sharoitda. Bu yerda hozir laks surkyapti, nima surkyapti? Ha, kley surtyapti. Bu kleylarni ham o'zimiz ximikat qo'shib tayyorlaymiz. Ya'ni ishonchli do'kondan olinmaydi. Garantiyasini beriladi. Garantiyasi beriladi. O'shaning uchun biz mahsulotimizni sifatini, garantiyasini beryapmiz aka. Ha, bu yerda o'sha tayyorlanayotgan razmerga qarab qo'yilaveradi. Bu nechiga necha endi aka bu? 1.60 aka bular. Nechi hozirgi? Ular ham hammasi o'sha 1.60 oladi. Bir xil. Ha, boyaga katta fasonlarimiz отдельно, zakaz qilamiz. Bo'ldi. Bu yerlarda o'sha tayyorlash xonasi, bu taraf nima endi aka? Aka, bu tomonda misol uchun bu ishni o'rganaman degan insonlar bo'ladi-ku. Bu yerda qanday yotib turaman, yeb icharim nima bo'ladi degan savollar bo'ladi-da insonlarda. Albatta. O'shaning uchun mana shu yerda o'zida отдельно ular uchun mana
kelib ko'rishingiz mumkin. Sharoit qilib qo'yganmiz. Qo'limizdan kelgancha lyuks bo'lmasa ham bo'ladi. Ha, sharoit bor. Bemalol shogirdlarga divan, pivan, xullas hamma bor. Svet, ventilyator, ventilator hamma narsa bor aka. Endi yotoq joy, yeb ichar hammasi bor aka. Shu ichida kelishiladi. Misol uchun buni yotoq joyimga qancha pul to'layman deb o'ylamasin aka. Telefon qilsin aka. Kelishib olasiz. Ras o'rganaman degan insonga. Ras o'rganaman degan insonga biz kelishib aka chiroyli noldan o'rgatamiz aka. Zakaz beraman degan insonlar ham birinchi qo'ldan, sifatli qo'ldan oladi aka. Original bo'ladi uyi. Ha deb uyini 3-4 yilda remont qilolmaydi. Bitta remont bilan 15 yil, 20 yil xizmatini qiladi aka. Demak, garantiyasi bor ekanda bunga aka. Albatta. Mana hurmatli obunachilar, bemalol ishonarli mana tayyorlash jarayonini ko'rsatib o'tayman. Nima qilib, qishloq holatda tayyorlanadi endi. Shogirdga tushaman degan insonlar bo'lsa, bemalol kelishlari mumkin. Shogird akalarimiz qabul qiladi. Mana. Endi o'rtacha hisobda bir kunda nechta chiqaramiz endi aka? Aka, hozirgi kunda 2 kishi boshlasa shu sohani, ertalabdan kechgacha chiqazadigan bo'lsa, o'rtacha hisobda hozir o'rtacha 50 kvadrat. 50 kvadrat. Normalni ishlasa, undan tezroq ishlaydigan bo'lsa, hozir kun uzun-ku. 100 kvadrat. Deyarli undan oshiq chiqasishi ham iloji bor. Agar 3-4 sal ko'proq bo'lsa. O'rtacha hisob 100 kvadrat chiqadi. 100 kvadrat chiqasa bo'ladi maksimal, to'xtamasdan ishlasa. Qancha bo'ladi endi? Endi 100 kvadratni haligisi bizga qoladigan foydasi o'rtacha 100 kvadratdan 1 million, 1,5 million atrofida foyda qoladi aka. 2-3-4. Qiynalmasdan ishlaydi. Ha, muhimi loy emas, zax emas. Hozir shogirdga tushaman degan insonga noldan pul hammasi o'rgatiladi. Materialni olish bu o'zimiz olayotgan eng arzon joydan oladi, qulay tomoni. Shu eng qiziq tomoni bizda o'rgangandan keyin bizdan doim hamkor. Unga biz Telegramdan gruppalar ochib, qo'llab-quvvatlab turamiz doim. Bo'ldi, yordam berib turamiz. Ha. Xolasangiz mana zakaz qiling, xolasangiz shogirdga tushiring. Xullas hamma sharoit qilib beryapti akamiz. Faqatgina kelib, o'zingiz gaplashib bemalol shogirdga tushsangiz ham bo'ladi. Aka, yana bitta tomoni, bu ishni yaxshi tomonini aytadigan bo'lsam, texnika shart emas. Hech narsa kerak emas. Misol uchun to'xtab qolish bo'lmaydi. Nima desangiz, shlaka blok deylik, pena blok, u narsalar zo'r. Svet, eng qizig'i. Svet keyin faqat bir xil qolib razmer. Bunda bo'lsa, gulni shaklini o'zgarib ketsa bo'ladi, rang dizayni o'zgarib ketsa bo'ladi, fasonni o'zgartirib, yangilik qilib ketishning chegarasi yo'q bu sohada. Mingdan oshiq, balki undan ham oshiq yo'llari ham bor. Tushunarli. Mana. Eng qizig'i nech pul bilan boshlagansiz ekanmi? Aka, biz boshlagan paytda kichkinagina sexdan boshlagandik. Umuman yonimizda mablag'imiz ham yo'q edi. Qarzda holatda 20 milliondan oshiq qarzda holatda boshladik. Allohga tavakkal qildik aka, o'xshasin deb qarz qurus havola qilib turib, bir 20 milliondan oshiq 25 millioncha rasxod qildik o'sha paytda, 1 yil oldin. Mana hozir 1 yil o'tdi aka, hamma qarzlardan qutulib, yangi sexni ochib, bir boshqa joydan filiallarni ochib aka, boshqa viloyatlardan ham sharoitni qilib, texnikalarni olib dastlabki xizmatlariga yo'lga qo'yib oldik. Alhamdulillah, Alloh yetkazdi. Hozir dastlabki xizmati ham bor ekan? Bor aka. Dastlabki xizmati ham vodiy bo'ylab aka, misol uchun kvadratiga qarab turib dastlabki qilib beraveramiz aka. Voha tomonlarga kelishamiz aka o'zingizga. Endi yo'l kira bor. Shuni hisobini kelishib chiroyli beriladi. Bu necha yilga garantiya aka? Shuni ham bilib qo'yaylik. Xudo xolasa, devor tashlamasa, devorning holati baquvvat tursa, bu o'zidan o'zi tushib ketadigan narsa emas. 15 yil, 20 yil xizmatini qilaveradi. Kamida 10 yil misol uchun. Bo'ldi aka. Xo'p, hozir adresni chiroyli tushuntirib olsangiz, mana o'zi banerlar osib qo'yibsiz, chiroyli qilib, ha? Akajon, hozir biz Namangan viloyati Chust tumani Baymoq qishlog'idagi, Baymoq sentridagi. Sentrmi bu? Sentr, Baymoq qishlog'ining sentridagi, shu mahalla hokimiyati yonidagi binoda. Fasonlar bor bu yerda. Fasonlar bor. Qarang, ana manzarani ko'rib qoldim, menga ham yoqdi lekin. Shu manzaradan qilib bera olamizmi? Albatta aka, buni xohlagan razmerda qilib beramiz. Bundan boshqachasini ham, buni ham ular o'chmaydi aka. Quyoshga qarab turadi shular misol uchun. Oqshayib ketmaydi, to'kilib ketmaydi. Devor baquvvat bo'lsa bo'ldi. Hozir mana unga qurilganda, to'g'rimi? Aka, bu losh oldisan, kafeni kelib tortib, o'shani ustiga yopishtirganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bu oddiy ko'chirgan narsa emas aka buni. Mustahkam. Sement bo'lib ketgan ekanda aka. Yuvganni ko'rsatamiz, xudo xolasa. 1 metr aka. Naqshlarimiz bor, razmer bor. Bular kvadratni, bu tepadagilar kvadratni, birga bir tayyor holatda. Bo'ldi. Arenterda oldik. Telefon nomerlarimiz qanaqa endi bunga aka? Aka, telefon nomerlarimizni qoldirib qolasiz, xudo xolasa. Sizga ekranda bo'ladi. Ana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilaveradi. Kanallarimiz bor, Telegram kanallarimiz bor. Opsiyaniyada linkda qoldirsangiz, kirmoqchi bo'lgan insonlar ko'raveradi aka. Bu yerda hozir yangiligimiz ham aka, xabardor qiling. Hali aytganingiz-a bu? Ha, mana aka. Endi bundan buyog'iga loy shuvoq qilish shart emas, qum shuvoq qilish shart emas. Ularga ustopul addenni, shkaturka, travetin qilib odam ko'pga tushish shart emas. Promoy mana
pishgan g'ishtmi deylik, yana blokmi deylik, shraka blokmi deylik, losh voqni ustidan promo yopishtiravuradi. Mana bu ko'rishingiz mumkin mana aka. Ha. Baquvvat ushlaydi bu. Bemalol aka ko'taraveradi. Keyin uy shuncha Shu ham qilish kerak yo'q, ha? Shu ham qilish holati yo'q. Mana bu narsalar yopishtiriladi mana. Ularda penani o'zi emas, pena kley degani bor. Tez qotadi va u baquvvatroq. Bu dubllarimiz bor. Bu dubllarimiz yana ishonmagan insonlar uchun dabablishni dubl urib, buni yopib ketamiz ustiga. Ko'rsatmaydigan qilib. Dubllarni ham urib beraveradi. Hozir bunda dubl bor-a? Dubl yo'q holatda turibdi aka. Ha, hozir kleyda o'zida turibdi. Kleyda o'zi shunchalik mahkam turibdi aka. Agar dubl ursak, undan ham mahkam bo'ladi aka. Ular mana grantlarimiz bor aka. O'rganmoqchi bo'lgan insonlarga ham, zakaz qilmoqchi bo'lgan insonlarga ham birinchi qo'ldan sifatli olishaveradi. Mana hurmatli obunachilar, yo'lni bo'yida orientirni ko'rsatish uchun bu yerda ko'rsatyapmiz. Qolganini ustaxonada, sexda bir vositadan chiroyli qilib ko'rsatamiz. Ekranda nomeri bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, qanaqa posonadan kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilsalaring bo'ladi. Eng qizig'i, shogirdga tushaman degan insonlarga ham hamma sharoit bor. Hammaga omad, sog' bo'ling aka. Sizga ham rahmat, ishingizga omad aka.